Ayollarni qanday tushunish mumkin? Hech qachon deysizmi? Biroz shoshmang. Bugun ayollarni tushunish haqida ma'lumot beramiz. Ayollar degani bu tuyg'udir. Ular uchun munosabatlar va his-hayajonlar muhim hisoblanadi. Erkaklar esa harakat. Ular dunyoni his-tuyg'ular emas, obyektlar orqali qabul qilishadi. Ular vazifalarni bajarish va natijaga erishishga ko'nikishgan. Erkak kishi yechimni izlash bilan. Buni qanday qilish kerak? Nahotki unga nimadir yetishmayotgan bo'lsa, aynan nima? Men unga nimani taklif qila olaman deya o'ylay boshlaydi. Ayol bo'lsa faqat undan tuyg'ularini ko'rsatishni kutadi. Odatda erkak qandaydir buyum xarid qilish yoki unga yoqadigan narsani sotib olishi uchun pul sovg'a qilish bilan bunga javob berishi mumkin. Chunki erkak tabiatan ovchidir. O'zining his-tuyg'ularini g'amxo'rlik orqali ko'rsatishga o'rgangan. Lekin ayollar o'zini ardoqli, baxtli va sevimli his etishi uchun bu kamlik qiladi. Sevishga tushgan erkak chim yotqizilgan maysazorni tartibga keltirish, uylarni ta'mirlash, santexnika buyumlari yoki avtomobilni sozlashni taklif qiladi. Agar ayol baribir xafa bo'laversa, u birgalikda futbolga yoki baliq oviga borishga undaydi. Erkaklar shunchaki ayollar ulardan nima kutishayotganini tushunadigan ahvolda bo'lishmaydi. Afsuski, erkaklarning miyasi shunday tuzilganki, birinchi o'rinda harakat bo'lib, unga bir yarimshar javob beradi. His-tuyg'u bo'lsa, mutlaqo alohida, unga ikkinchi yarimshar javob beradi. Erkak faqat bir vazifani hal qilishga qodir. Shunday ekan, his-tuyg'ular bu vaqtda o'chiriladi. Erkak kishi o'z tuyg'ularini ifodalashga qodir emas. U buni kuchsizlikni ko'rsatish deb qabul qiladi. Ayol kishi aksincha his-tuyg'ulardan yaratilgan. Shu sababli unda ikkita yarim shar ham javob beradi. Ayol kishi sevgi va yuksak munosabatlarni o'ylayotgan bir vaqtda erkakni nima qilish kerak degan savol qiynaydi. U harakat qilishga odatlangan. U moddiy jihat va buyumlar kutilgan natija nima berishi haqida o'ylaydi. Ayol kishi sevgi, nazokat, tuyg'ular, romantika va istaklar ifodalangan so'zlarni kutadi. U uchun kerakli va sevimli ekanini his etish muhimdir. Bu barcha buyumlardan afzal. U erkak kishi uni tushunishni istamayapti, demak boshqa sevmaydi deb o'ylaydi. Erkaklar o'z tabiatiga ko'ra shama va yarim pardada aytilgan gaplarni tushunishmaydi. Barchasini aynan qanday bo'lsa shunday qabul qilishadi. Ayol kishi erkakka o'ziga aynan zarur narsani tushuntirish kerak. Bunda erkak kishi unga nisbatan nimaiki qilmasin, bularning bari uning sevgisini ko'rsatadi. Xuddi shuning uchun ayollarni tushunish erkaklarga qiyinchilik tug'diradi. Ular shunchaki ayollarning o'zi nimani istayotganligini bilmasligini taxmin qilishadi. Shuning uchun hurmatli ayollar, erkaklarga iloji boricha fikringizni ochiq-oydin yetkazishga harakat qiling.